Hamma assalomu alaykum. Bu yana men Zafarjon. Bugun biz sizlar bilan birgalikda Seulda Hangugo 1-daraja 15-chi darsimizni davom ettirgan holatda bugun oxirgi grammatikamiz Koshpo Hada grammatikasi bilan tanishib chiqamiz. Bu grammatikamiz fe'l so'z turkumiga qo'shilib, so'zlovchini o'zini emas, boshqa, ya'ni bir begona insonni xohishini ifodalashda foydalaniladi. O'zbek tiliga esa moqchi bo'lmoq deb tarjima qilamiz. Misollar bilan tanishib chiqamiz. Qoidaning eng oson tushunish yo'li bu misollar orqali tushunish. Kellishining undan xvaril sagosh poheyo, ya'ni kellishi sport oyoq kiyimini, krossovkani sotib olmoqchi bo'lyapti. Ya'ni bu gapni Hli A ismli inson B ismli insonga kellishi bu yerda yo'q, begona bir bu yerda mavjud bo'lmagan inson kellishi haqida kellishini krossovka sotib olmoqchi bo'lganlik xohishi borligini A inson B ga aytib beryapti. Kelli bo'ladigan bo'lsa, bu suhbat bo'layotgan joyda yo'q. Keyingi misolimiz Che tongsengen pulkogiril makosh poheo. Ya'ni mening ukam pulkogini yemoqchi bo'lyapti deb tarjima qilishimiz mumkin. Bu yerda A ismli inson B ismli insonga o'z ukasini pulkoga yemoqchi bo'layotganligini aytib beryapti. Keyingi misolimiz Oja mohessayo kecha nima qildingiz? Chinguga shopping hagosh poheso kachi pekvajome kassayo, ya'ni A ismli insonni do'sti xarid qilmoqchi bo'layotganligi sababli birga Univermagga borib ketdi. Shu gapni A inson ismli inson B ismli insonga aytib beryapti. Endi o'tgan darsimizda o'tgan qo'shibda grammatikasi bilan bugungi o'tgan qo'shibohada grammatikasini o'zaro solishtiramiz. Misol uchun, birinchi rasmda ko'rib, qo'shibda grammatikamiz faqatgina so'zlovchini o'zini xohishini ifodalab keladi va boshqalarni xohishini so'rashda foydalaniladi. Misol uchun, rasmda Chongu va Yujinning suhbatini ko'rishimiz mumkin. Shunda Chongu Yujindan Yujinshi panghage odie kagoshipoyo, ya'ni Yujinshi ta'tilda qayerga bormoqchisiz deb uni xohishini so'radi. Qoidamizda boshqalarni xohishini so'rashda foydalaniladi degan joyimiz bor edi. Shunga mos tushgan holatda Yujinning xohishini so'rayurdi. Shunda Yujin chonin pusani kagoshipoyo deb turib, men pusanga bormoqchiman deb turib, o'z xohishini yonidagi suhbatdoshiga aytyapti. Bu yerda qoidamizdagidek o'z suhbat xohishini ifodalab keladi degan edik. Endi bugungi qo'shibcha haqida grammatikamiz esa o'zini so'zlovchi yoki tinglovchini emas, boshqa bir insonni, ya'ni uchinchi shaxsni, bu suhbat bo'layotgan joyda yo'q shaxsni xohishini ifodalab keladi degan edik. Bu yerda ham Yujin va Chongu va Yujinning suhbatini ko'rishimiz mumkin. Shunda Chongu Julian Shido Pusanni kagoshipoheyo, ya'ni Julian Shi ham Pusanga bormoqchi bo'lyapti dedi. Ya'ni qoynoqoy bularni xonadosh do'sti bo'lishi mumkin, birga o'qiydigan do'sti. Julian ham Pusanga bormoqchi ekanligini Chongu Yujinga aytyapti. Shunda Yujin kireyo deb turib, shunaqami deb hayratlanyapti yoki xursand bo'lyapti deyishimiz ham mumkin. Ya'ni qo'shibcha haqida grammatikamiz, yana bir bor qaytarib aytaman, suhbat bo'layotgan joyda yo'q insonni xohishlarini ifodalashda foydalaniladi. Ushbu grammatikamizga oid eshitish, o'qish va yozish mashqlarini video ostida Telegram gruppamizni linkini qoldiraman. Ushbu link orqali o'tib turib, Telegram kanalimizda ko'plab ushbu grammatikamizga oid mashqlarni bajarishingiz mumkin. Bundan tashqari, darsimizdagi xato va kamchiliklarni va o'z taklifingiz bo'ladigan bo'lsa, taklifingizni kiritsangiz, albatta, keyingi darslarimizni tayyorlayotganimizda sizlarni xohishlaringizni inobatga olishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha.